أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر، برچنگزگا اللهنين مرحمت وعافيت بولسن. بگن رزق براكات اچون اقلدگن بر تسبيح حق دا صحبت لشمز. شون عيدش كيرا كي رزق و بايلكنين مطلق صاحب بيوغ ربمزدر. Bu duo va tasbihlarni aytib undan barakotli rizq va boylik so'rashdan oldin o'zimizga bir e'tibor qaraylikchi. U zot belgilab bergan vazifalarni joyiga keltiryapmizmi yoki yo'qmi? U uchun qimmatli vaqtimizni ayamay ibodatiga ajralib chiqa olyapmizmi? Biz bu dunyoga ibodat uchun yaralganmiz. Bu rizq va boylik ana shu ibodatni qilishimiz uchun kuch-quvvat, sharoit yaratish uchunligini qalbimiz tasdiqlayaptimi? Yoki buning aksi yashab qolish, yeb-ichib qolish uchun yashayapmiz degan g'oya bormi? Lekin bu g'oya asosida yashovchilar dunyoning asl mohiyatini bilmaydigan sarsonu sargardonlardir. An Imron bin Husayn qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من انقطع إلى الله كفاه الله كل معونة ورزقه من حيث لا يحتسب رواه طبراني وبيهقي رسول اكرم صلى الله عليه وسلم ديدلر كيم كي الله كي اجرب شخص الله نين بارچ قينچلك لرغا كفايا قلور وكتمغن تمددن رزقن يتكزور Bar buyuk zot deydi, namoz vaqting kelganda butunlay qalb va vujuding bilan Allohga ajralib chiq. Dunyo xayollarini ham joy namozga chiqishda tashlab chiq. Hammasi tugab oxirat bo'lgan kabi kuyga tush. Shoshilmay sajda qil. Tovuq don tergandek qilma. Shunda rizq eshiklari senga keng ochiladi. Muhtaram birodarlar, ushbu tasbih tun yarmida 1000 marotaba o'qilsa Rizq va boylik eshik qoqib kela boshlaydi. Juda ta'siri tez bir hikmatli tasbihdir. Subhanal Malik al-Hayy al-Qayyum, allazi la yamut.